Gồm dễ cùng Bugungi kun rukni ostida yaqin kunlar ichida bo'lib o'tgan bir voqeani keltirib o'tamiz. U iymon ahliga o'z yo'lida yanada sobit qadam bo'lish uchun yetarli turtki bo'ladi. Hali iymon lazzatidan bahra olmaganlar esa ushbu voqelik sababli hidoyat yo'liga kirsalar ham ajab emas. Taqdirning taqozosi ila musulmon bir yigit uzoq sharqning Saxalin o'lkalarida qamoq jazosini o'tardi. Sharoiti og'ir, sovuq uning ustiga sanatoriy emas bu yer. Lekin yigit taqvodor, Allohdan qo'rqqan inson edi va namoz banda zimmasida to'g'rilimgacha ekanini yaxshi bilardi. Hijr surasining 99-chi oyatini takrorlab turar ekan, shuningdek to'sizga aniq narsa, ya'ni o'lim soati kelgunicha Parvardigoringizga ibodat qiling. Shuning uchun qiyin sharoitga qaramasdan namozni o'z vaqtida ado etishga tirishardi. Uni to'at ibodatda sobitligini ko'rgan atrofidagi ko'rinishlari inson qalblari esa hayvon sifat bo'lganlar uning bu ibodatini xush ko'rishmasdi. Unga namoz o'qitmaslikka harakat qilishardi. Namoz o'qiyotgan paytida kelib qolishsa ustidan mazah qilib kulishar, turtkilab o'tishardi. Bo'layotgan qarshiliklarga qaramay yigit ibodatni tark etmas, Allohga itoatni qiyin ko'rmasdi. Lekin bu xudosizlarning unga sari battar jazavalari qo'zir dushmanliklari yanada ortardi. Kundan kunga uni xo'rlashlar, qiynashlar ortib borardi. Alloh taolo Tur surasining 48-chi oyatida quyidagilarni aytadi: Siz Parvardigoringizning hukmiga, ya'ni mushriklarni darhol azobga duchor qilinmaganiga va sizni turli mashaqqatli sinovlar bilan imtihon qilishiga sabr qiling. Zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizda, ya'ni hifzu himoyamizdadirsiz. Ish shu darajaga borib yetdiki, kunlardan birida bir nechta navkaslar uni bir gili ichki kiyimda tashqarida Sibirning ayozli achchiq sovug'i bilan yuzma-yuz qoldirishdi. Qani endi, seni Allohing bo'lsa, seni bir saqlab olsinchi, deyishdi. Izg'irin sovuq deyarli kiyimsiz ochiq havoda, oldinda hali yanada sovug'i kuchayadigan qanotun, o'lim bilan yakkama-yakka holat. Tong yotdi. Ertalab qamoqxona bo'ylab bir xabar yashin tezligida tarqaldi. Nima emish, kechasi qo'riqchilikda turgan ikki askar sovuqdan qotib o'lib qolibdi. Uning ketidan sal o'tib yana bir xabar avvalgisidan tezroq tarqaldi. Tongda bir mahbus bittagina ichki kiyimda qamoqxona ma'muriyatiga kirib kelibdi. Subhanalloh. Endi kelinglar, tunda nima voqea bo'lganini yigitning o'zi hikoya qilib bersin. Shu alfozda birgina kiyimni haydab chiqarishdi. Har qanday qalin kiyimni ham tosh berish mahol bo'lgan sovuq. Bu yoqqa yurdim, bu yoqqa yurdim, hech qanday panoh topgulik o'rin yo'q. Najotdan umidim uzilib, oxira taqdirga tan berdim. So'nggi imkonim Robbimga duo qila boshladim. Ey Robbim, bergan umringga roziman. Mendan rozi bo'lgin, mendan o'tgan kamchiliklarimni, gunohu xatolarimni mag'firat etgin. Jonimni musulmon holimda iymon kalimasi ila olgin, o'zingni rahmating ila burkagin. Sovuq borgan sari tanimni chulg'ay boshladi. Titray boshladim. A'zoi badanim qaqshardi. Tilim duo qilishga ham aylanmay qoldi. O'limimni kuta boshladim. Ko'zlarim asta-sekin yumila boshladi. Bir vaqt tanimga bir narsa tekkanini his qildim. Nima ekan? Jumli bir narsa. Ko'zimni ming urilib arang ochib qaradim. Kattakon qutub ayig'i turibdi. Ulkan va haybat va jahatli. Endi menga tashlanadi, tanimni burdalay boshlaydi deya qimirlashdan ham ojiz holimda yotibman. Lekin negadir ayiq shoshilmasdi. Bir vaqt maxluq asta-sekin meni o'z quchog'iga oldi. Tanamni ayiqning issiq tanasi ko'rpa misol yopib oldi. Badanimda issiq haroratni his qila boshladim. Bir necha soatdan beri davom etib kelayotgan sovuqning alamidan so'ng ozgina halovatni his qilib, ko'zim sekin uyquga ketdi. Ko'zimni ochsam hamma yo'q. Yop-yorug' tong yotgan, yolg'iz o'zim yalanglikda yotibman. Oq ayiq esa g'oyib bo'lgandi.